Mahalla ajdodlarimizning yuksak tafakkurini, urf-odatlari va an'analarini o'zida mujassam etgan, butun jahon ahli havas qiladigan ezgu qadriyatlarimiz ko'zgusidir. Bugungi kunda yurtimizdagi islohotlar jarayonida milliy qadriyatlarimizni munosib davom ettirish barobarida ularga yangicha ma'no-mazmun kashf etilayotgani xalqimizning inson sivilizatsiyasiga qo'shgan katta hissasini jahon bo'ylab namoyon etish. Yosh avlodni boy tariximizga ehtirom, kelajakka ishonch ruhida tarbiyalashda muhim omil bo'lmoqda. 22 mart mahalla tizimi xodimlari kuni. Xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqimizga xizmat qilish kerak degan ezgu tamoyil bugun barcha darajadagi idora va tashkilotlar uchun dastur amalga aylandi. Xalqimizni jipslashtiradigan maskan esa mahalladir. Shuning uchun prezident hududlarga tashrifi davomida bevosita mahallalarga borib, aholi bilan uchrashib, islohotlar samarasi bu yerda o'z aksini topishi, har bir ishning natijasi mezoni mahalladagi odamlarning roziligi ekaniga alohida urg'u beradi. Buni O'zbekiston rahbari kuni kecha xalqimizga yo'llagan bayram tabrigida ham alohida ta'kidlab o'tdi. Aziz yurtdoshlar, ertaga yurtimizda yana bir qutlug' bayram, mahalla kuni keng nishonlanadi. Mahalla biz uchun vatan ichra kichik vatandir. Shu bois biz inson qadrini mahalla bilan uyg'un holda tasavvur etamiz. Mahalla tinch bo'lsa, butun yurtimiz tinch bo'ladi. Mahalla obod bo'lsa, butun mamlakatimiz farovon bo'ladi. Ayni shu sababli hayotimizda mahallaning o'rni va nufuzini oshirish, uning vakolat va imkoniyatlarini kengaytirishga alohida e'tibor beryapmiz. Buni butun xalqimiz o'zlari ko'rib, mana shu mahalladagi hozirgi muhit, mahalladagi hozirgi e'tibor, har bir xonadon boy yurishimiz, hokim yordamchilari, yoshlar vakillari, ayollar faollari juda katta mana shu bir paytlari biz ko'rishga va ko'rib ko'rmaslikka qilgan hamma harakatlarimizni hozir xalqimiz mana shu mahalladagi bo'lgan hamma narsani yaqqol mana shu aytib nima muammolari bor, bu muammolarga qanday e'tibor berishimiz kerak. Umuman agar shu mahalladagi masalalarni, hamma masalalarni mana oxirgi marta qilgan mana shu sog'liqni saqlash xodimlari bilan uchrashganda ham endi har bir mahallada ham sog'liqni saqlash vakillari bo'lishni tagida bir narsa yuribdiki, birinchi qadamdan sizlar bilan kelishgan edikki, har bir qadamimiz, har bir niyatimiz, har bir istagimiz, yo'nalishimiz xalqimizni rozi qilish va men o'ylaymanki, mana shu mahallabay ishlashimiz albatta xalqimizni roziligiga olib keladi va bunga biz butun harakat bilan ish uslubimizni o'zgartirib bo'lsa ham harakat qilamiz odamlarimizni rozi qilishga. Albatta mahallabay ishlash asosida aholining yashash sharoitlarini, hayot darajasi va sifatini yaxshilash, aytganimdek odamlarni sog'lig'ini asrash, ijtimoiy muammolarni yechish, xotin-qizlar va yoshlarning zamonaviy kasblarga albatta o'qitish. Har safar biz shunga juda katta e'tibor beryapmiz. Ularni ish bilan va uy-joylar bilan ta'minlash, ehtiyojmand oilalarni qo'llab-quvvatlash borasida ishlarimiz yangi bosqichga chiqmoqda. Doimo el xizmatida bo'lish, uning tashvish va muammolari bilan yashash barcha darajadagi rahbar va mutasaddilar uchun faoliyat mezoniga aylanmoqda. Fursatdan foydalanib, aholining og'irini yengil, mushkilini oson qilish maqsadida astoydil xizmat qilayotgan barcha insonlarga, mahalla raislariga va faollariga, muhtaram nuroniylar va xalq noiblariga, kayvoni opa singillarimizni, hokim yordamchilari va yoshlar yetakchilarini samimiy tabriklab, ularga yangi zafarlar va omadlar tilaymiz.
Hozir barcha davlat tashkilotlari o'z ishini mahallabay, fuqarobay tizim asosida yo'lga qo'yishi qat'iy talabga aylangan. Endilikda mahalla samarali jamoatchilik nazoratini olib boruvchi tuzilmaga aylanmoqda. Mahallaning inson hayotidagi o'rni va ahamiyatini tubdan oshirish borasida qilinayotgan ishlar, ayniqsa xotin-qizlar bilan ishlash, yoshlar bilan ishlash, yosh oilalar bilan ishlash yo'nalishida yanada yaqqol ko'zga tashlanmoqda. Yana bir alohida jihat shuki, bizning ko'p asrlik tarixga ega mahalla instituti deb nomlangan tizimga xorijda, xususan g'arbda katta qiziqish bildiriladi. Bundan tashqari, Obod mahalla dasturi doirasida yangitdan chiroy ochayotgan, obodlashayotgan mahallalarni alohida ta'kidlash lozim. Zero, mahalla obod bo'lsa, undagi oilalar qolaversa, jamiyat ham obod bo'ladi. Mahalladagi muhit va tarbiya aholining ma'naviyati, dunyoqarashi, hayotdan roziligi bilan o'lchanadi.